assalomu alaykum mahr qullar kanalining aziz yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman bugun sizlar bilan birgalikda 8 yoshdan 12 ikki yoshgacha qizaloqlar uchun to'qiladigan bir shapkani chiroyli shapkan to'qilishligini ko'rib chiqamiz uning uchun man turkiyani ipini oli oldim nomi bombon bombon grammi 100 gramm 300 yuz ip 100 protsent akrel yuz grammi uch yuz metrlik ipni olib oldim o'rtacha ingichkalikdan kruchokim bir yarim qaychi kerak bo'ladi qo'limizga ipimizni aylana qilib olib ishchi ipimizni tortib olamiz hamda xalqa hosil qilib olamiz mana xalqa hosil bo'ldi havodan yana ikkita zanjir olamiz mana yani 3 ta bo'ldi nakit qilib mana shu halqamizni ichiga endi nakitlik ustunchalarni to'qib olamiz mana yani ikkita nakitlik ustuncha to'qib oldim nakit qilib yana shu joyga 3-chi naketlik ustunchamizni to'qib olamiz nakit qilib shu joyga to'rtinchi naketli ustunchamiz to'qiymiz mana shu holatda o'nta naketli ustunchani to'qib olaman mana beshta to'qidim yana beshta to'qib olamiz mana o'nta to'qib oldim endi ipimizni uchini tortib aylanamizni berkitib olamiz bir 2, 3. mana bu tepa qismiga nakit birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz havodan bir 2 ta 3 ta zanjir olib har bitta zanjirimizga endi yana bittadan zanjir qo'shib chiqamiz ya'ni 10 ta bo'lsa endi 20 ta bo'ladi mana bitta joyga ikkita to'qib oldim keyingi zanjirimizga ham ikkita to'qib olaman bitta Nakit qilib shu joyga yana bitta Nakit qilamiz keyingi zanjirimizga ham bitta nakitlik ustuncha nakit qilib yana shu joyga yana bitta nakitli ustuncha har bitta zanjirimizga ikkitadan nakitlik ustunchani to'qib olamiz bitta nakit qilib yana shu joyga ikkinchi nakitli ustuncha mana shu holatda bu qatorda 20 ta nakitli ustunchani to'qib olamiz mana ikkitadan nakitli ustunchalarimiz to'qib oldik bu qatorda 20 ta bo'ldi havodan yana 3 ta zanjir olib endi bitta alohida bitta jup to'qiymiz mana shuni ostiga yana bitta to'qib buni jup qilib olaman keyingisini alohida o'zini to'qib olaman keyingisini jup qilib olaman bitta naketlik ustuncha naket qilib shu joyga yana bitta naketlik ustuncha naket qilib yonidagiga bitta alohida ustuncha keyingisiga nakit qilib keyingi zanjirga ikkita to'qiymiz bitta toqa bitta jib bitta ko'paytiramiz bitta ko'paytirmaymiz mana mana shu holatda bo'ladi mana bu qatorimizni ham olib kelib oldik buni ham yana birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz havodan yana uchta zanjir olib olamiz nakit qilib endi ikkita toqa bitta jup to'qiymiz mana shuni ostiga bitta yana jup to'qib olaman mana bitta jup bo'ldi keyingisi alohida to'qiladi bitta keyingisi ham alohida alohida to'qiladi bu qatorimizda ikkita toqa bitta jup to'qiymiz mana endi jup to'qiyman bitta nakit qilib mana shu joyga yana bitta endi ikkita alohida yonidagiga bitta alohida nakit qilib yonidagiga ham yana bitta alohida keyingisiga jup bitta nakitlik ustuncha nakit qilib yana shu joyga yana bitta nakitlik ustuncha mana shu holatda bo'ladi endi mana bitta jup ikkita to'qa bitta jup bo'lib ketadi mana bu qatorni ham olib kelib oldik tepasiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz endi havodan uchta zanjir olib olaman mana shu joyga yana to'rtta havodan zanjir olib, naket qilib mana shu joyga yana bitta naketli ustunchani to'qib olaman bu yerda endi uchburchak şey hosil bo'ladi mana bunday şey uchburchak hosil bo'ladi bu tomonidan kelib birlashadi endi ikkita uchta alohida to'qib olamiz bitta ikkita nakit qilib mana 3 ta 4 to'rtinchisiga nakit qilamiz ko'paytirib ko'paytirib olamiz lekin orada havodan olingan zanjiri bilan mana bitta havodan bitta zanjir oldim ikkita zanjir olib nakit qilib mana shu joyga yana bitta nakitli ustunchani to'qib qo'yamiz mana shunday uchburchik hosil bo'ldi yana uchta alohida to'qib olamiz mana bitta nakitlik ustuncha nakit qilib keyingi zanjirga ikkinchi nakitlik ustuncha nakit qilib keyingi zanjirga uchinchi nakitlik ustuncha nakit qilib to'rtinchi zanjirga yana nakitlik ustuncha havodan bitta ikkita zanjir yana shu joyga yana shu joyga yana bitta nakitlik ustuncha mana bunday uchburchak hosil bo'ldi yana 3 ta alohida nakitlik ustuncha keyingi zanjirga bitta nakitlik ustuncha keyingi zanjirga ikkinchi nakitlik ustuncha nakit qilib 3-chi zanjirga nakitlik ustuncha nakit qilib 4-tinchisiga endi naketlik ustuncha havodan ikkita zanjir naket qilib yana shu joyga nakitlik ustuncha bu qatorimizni mana shu holatda to'qib olamiz uchtadan keyin bitta nakitlik ustuncha orada ikkita ovoda olingan zanjiri bilan mana to'qib keli oldim buni ham birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtiramiz biyerda ham bitta mana ha, şey bu uchburchak hosil bo'ldi endi mana bu ichkariga o'tib olamiz birlashtiruvchi zanjir bilan mana shu uchburchagimizni ichiga tortib mana bitta ikkita uchta to'rtta nakitimizni tortib olamiz ham birlashtirib olamiz orada bitta ikkita zanjiri bilan nakit qilib yana mana shu uchburchagimizni ichiga bitta ikkita uchta to'rtta uzun uzun nakitimizni tortib olib birlashtirib hurpaygan ustunchalarni bitta joyga ikkita to'qib oldik nakit qilib mana bu 3 ta nakitli ustunchamizni to'qib olmiz bitta nakit qilib keyingisiga ikkinchi nakitli ustunchamiz nakit qilib keyingisiga uchinchi nakitli ustunchamiz mana buni ustiga to'qimaymiz buni ichiga endi yana, yana qalip, aş, bir hurpaygan ustunchani to'qiymiz Nakit qilib mana shu uchburchakni ichiga bitta tortib olamiz Nakit qilib ikkinchisini tortamiz naketimizni uchinchi uzun naket tortamiz mana to'rtinchi uzun naketimizni tortib hammasini ichidan o'tkazib olamiz bitta zanjir ikkita zanjir to'qib naket qilib yana shu joyga yana bitta naketli ustuncha ikkita uchta to'rtta uzun naketimizni tortib olamiz hammasini o'tkazib mustahkamlab olamiz nakit qilib mana bu ustiga mana bir ikki uchtasiga naketlik ustunchani to'qib olamiz bitta ikkita naket qilib mana uchta yana nakit qilib mana bu burchagimizga uchburchagimizga a uzun to'rtta nakit totib olamiz bitta ikkita uchta mana to'rtta hammasini baravar o'tkazib olamiz o'rtasida ikkita zanjir to'qib olamiz yana shu joyga yana uzun to'rtta nakita tortib olamiz ikkita uchta mana to'rtta hammasidan o'tkazib olamiz mana shu holatda aylantirib chiqib olamiz orada ikkita uchta zanjiri ikkita urpaygan ustuncha uchta bitta ikkita uchta to'qiymiz bunga hurpaygan ustuncha bitta ikkita uchta to'qiymiz hurpaygan ustuncha qilib aylantirib kelib olasizlar mana qatorn aylantirib kelib oldik buni endi mana bu ichkariga urpaygan ustunchalarimiz ichiga birlashtirib oldik endi mana shu joyga yana hurpaygan ustuncha to'qib olamiz ikki uch to'rt o'tqizib olamiz havodan ikkita zanjir olib olamiz nakit qilib yana shu joyga bir ikki 3 4 to'rtta to'qib olamiz mustahkamlab olib mana bu uchtalik naketlik ustunchalarimizi to'qiymiz bu uchtalik naketlik ustunchalarimizdan 4 qator to'qiymiz hozir mana bu ikkinchi qatorini to'qiyapman mana nakit qilib yana mana bu ikkita hurpaygan ustunchani orasiga havodan olingan ikkita zanjirga yana hurpaygan ustunchalarimiz to'qib olamiz 2 ta uchta mana to'rtta o'tkazib olamiz 2 ikkita to'qib olamiz havodan zanjir olib yana shu joyga bitta nakit tortib olaman ikkinchi nakitni tortib olaman uchta mana to'rtta buni ham birlashtirib olamiz mustahkamlab yana uchta naketli ustunchamiz to'qib olamiz mana shu holatda 4 ta 4 qator to'qib olamiz orada ta nakitlik ustuncha bitta joyga ikkiadan hurpaygan ustuncha to'qib 1 qator 2 qator to'qidim yana 2 qator to'qib olaman mana keldik endi birlashtiruvchi zanjir bilan mana bu ustiga birlashtirib olamiz mana shu joydan yana urpaygan ustunchamizni to'qib olamiz ikkita uchta to'rtta bir ikkita havodan zanjir olib yana shu joyga bitta ikkita uchta to'rtta mustahkamlab olamiz mana bir qator ikki qator uch qator to'rt qator uchta naketli ustuncha to'qib keldik endi mana shu uchta naketli ustunchamizni to'rttaga aylantirib olamiz birinchi boshidagini bitta naketli ustuncha to'qib olamiz nakit qilib o'rtasidagiga ikkita to'qib olamiz ikkita bo'ldi mana bu bilan uchta bo'ldi mana bu bilan to'rtta bo'ldi mana endi to'rtta naketli ustuncha bo'ldi pastida uchta tepada to'rtta yana mana shu davom etib aylantirib to'qib kelib olamiz mana to'qib keloldik yana mana shu joyga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olib yana shuni ustiga pirpaygan ustunchalar to'qib olamiz 2 3 ikkita 4 to'rtta havodan 2 ta zanjir nakit qilib shu joyga yana 1 2 3 ikkita 4 to'rtta mustahkamlab mana bu endi 4 ta nakitli ustunchalarimizni 4 ta nakitli ustuncha qilib to'qib olamiz mana shu qatordan mana bu hurpaygan ustunchalarimiz 15 ta qator bugungacha to'qib olasizlar tadan oxirigacha endi 4 tadan ketadi 1 ta, ta, 2 3 ta, 4 ta, 5 ta bo'ldi yana 10 qator to'qib olinadi ko'paytirilmagan holda mana shu 4 ta nakitli ustunchalar bilan mana to'qib oldim bitta ikkita uchta to'rtta besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir önek, o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n besh qator to'qib oldim mana shu holatda bo'ldi endi yani buni mana bu joyiga -e, nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz har bitta nakitsiz nakitli ustunchalarimiz ustiga bittadan laketsiz ustunchani to'qib olamiz hurpaygan ustunchamizga ham bitta orasiga ikkita to'qib olamiz keyingisiga bitta to'qiymiz keyingisiga bitta to'qiymiz keyingisiga ham bitta bunga ham bitta mana bu orasiga ham bitta faqat mana bu hurpaygan ustunchalarni ichiga ikkita to'qib olamiz chunki havodan ikkita zanjir olganmiz qolgan joyiga hammasiga bittadan naketsiz ustunchalar to'qib aylantirib kelib olamiz mana bu orasiga ikkita to'qiymiz bitta ikkita qilib mana shu holatda aylantirib kelib olinglar mana aylantirib kelib oldik endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib havodan zanjir olib yana naketsiz ustunchalar to'qib olamiz mana shunaqangi nakizsiz ustunchalardan xohlasak 4 ta, xohlasak 6 ta to'qib olamiz man ham o'zimga kerakli qatorni to'qib olaman to'qib olib tokuvala'm, keyin sizlarga aytaman nechta qator to'qiganim hozir 2 qator to'qidim balki yana 3 qator to'qiyarman mana 5 qator to'qib oldim birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib endi havodan zanjir olib orqa tomonga to'qib bir bezak berib olamiz har bitta nakisa ustunchalarga bittadan to'qib olamiz mana kruchokimzni oldi tomondan orqa tomonga o'tkizamiz ish chipimizni tortib olamiz to'qib olamiz oldi tomondan orqa tomonga o'tkazib ish chipimizni tortib olamiz to'qib olamiz oldi tomondan orqa tomonga o'tkazib ish chipimizni tortib olamiz to'qib olamiz mana shu holatdan teskarisiga to'qib ketamiz chiroyli bir shapkamizni chetiga mana bunday bezak bo'ladi aylantirib to'qib olinglar mana to'qib keib oldim buni orqa tomoniga berkitib olamiz shapkamizni ko'rinishi mana shu holatda bo'ldi bemalol o'n yashar o'n ikki yashar 13 uch yashar qizlar kiyaveradigan bo'ldi mana bu joyga bobonchik qo'yishlaring ham mumkin keyin qandaydir bir gul qo'yib qo'ysalaring ham bo'ladi Uh, sog' bo'linglar salomat bo'linglar uh, agar yoqqan bo'lsa sizlar ham birgama birga to'qinglar man bilan birgama birga layke bosinglar kelgusi videogacha xayr